alaykum aziz muxlislarimiz, yaqinlarimiz, hammalaringizga shu yetib kelayotgan 2022 yil muborak bo'lsin. Chilqam qalbimdan tabriklayman. Ilohim shu kelayotgan yangi yil barchalaringizga yaxshi kayfiyat, yaxshi ustunliklar, yaxshi kunlar olib kelsin. Faqat bayramlarda yod ko'rish nasib bo'lsin qilsin. Va shu bilan birgalikda qolaversa shu Nova studiyasini ham ishlariga omad tilaymiz. Xudo xolasa shu yaxshi qo'shiqlarni, yaxshi xonishlarni shu Nova studiyasida kuzatib borishingizni so'rab qolamiz. Xudo xolasa hammalaringizga yangi yil bayrami yana bir bor muborak bo'lsin. Tabriklaymiz.